Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan FAW Tiger V avtosamosvali to'g'risida gaplashamiz. Ushbu avtosamosvalimiz 6 kubalik, motori apparatli bo'lib, Yuchai dvigateli o'rnatilgan va 160 ot kuchiga ega. Ushbu samosvalimiz 10 tonnami yoki 5 tonnami deb savol beruvchi obunachilarimiz uchun. Ushbu Tiger V samosvali texpasportga 5,5 tonna yoziladi. O'zi 160 ot kuchiga ega va ramalari, ressorlari qalin bo'lganligi evaziga bemalol 10-15 tonna yukimizni ko'tara oladi. Samosvalimizda qo'shimcha ballonlar bo'lib, ushbu ballonlar 20 hajmga ega va yoqilg'i baki 200 litr. Samosval kabinasini ichki qismi juda keng va qulay. Multirul, elektron oyna ko'targichlar, konditsioner, LCD monitor va 360 graduslik kamera, 8 pog'onalik скорость, 3 kishilik сиденье va 1 kishilik yotoq, ABS tormoz va горный tormozlar mavjud. Ushbu samosvallarimizga 100 ming kilometr yoki bo'lmasam 3 yilgacha kafolat beramiz. Navoiy FAW Truck Service avtosaloniga tashrif buyuring. Ma'lumotlar uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling.